Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Biz Urganch shahar markazida 4 dahada Emine dükkanının arkasında 3 qavatlı toza qurilgan domimizni 2 ham 3 etaji sotib qo'yildi. Bismillahirrohmanirrohim. Giraver прихожий miz şimdi geniş ekan. 42 kvadrat ekan. Yuqorimiz 42 kvadrat, общий 82 kvadrat. Bu yerimiz zal. Bu yonimiz санузел. Soğudan chiqib turibdi, korobka holda. Bu yerimiz oshxona. 3 qavatga ko'tarilamiz. Mansard. Общий 82 kvadrat. Uchinchi qavatda 3 xona tushgan ekan. Bu yerimiz yana bir mebel qo'yilsa garderob bo'ladi. O'ng tarafimizda детский tushgan. Bu yonimizda zal, bu yonimizda спальня. Mansardimizda ham sanuzel bor ekan. Olib bir o'tib berib, ijaraga qo'yib qo'ysangizlar ham ajoyib bo'ladi. Bu yerimiz спальня, детский. Bu yerimiz zal. Bu yerimiz katta спальня. Bahosi 300 million so'm, aziz yurtdoshlar. Ekrandagi nomerlarga chiqaverasizlar. Sog' omon bo'linglar, ishlaringiz omad.